بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد عليه وعلى آله وأصحابه أفضل الصلاة وأتم التسليم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته حضرت پیغمبرمز محمد عليه الصلاة والسلام مدينة منورة قرآن كريم يزلب va minglab sahobai kiromlarga o'qib berdilar. Payg'ambar alayhi salatu vasallam namozlarda Qur'onni tilovat qilardilar, sahobalar eshitardilar. Namozdan tashqarida Payg'ambar alayhi salam Qur'on ularga o'qib berardilar. Hazrat Payg'ambar alayhi salam tarovih, Ramazoniy kunlarda Qur'on o'qib berardilar. Payg'ambar alayhi salamga Qur'on nozil bo'lsa, Qur'onni kotiblari bor edi, ya'ni Qur'onni yozuvchilari. Qur'on kotiblarini chaqirardilar. Payg'ambar alayhissalom o'zlari yozish, o'qishni bilmasdilar, lekin Qur'onni yozadigan, yozib boradigan, qayd qilib boradigan kotiblar bor edi. Ular ba'zisi qog'ozga yozardi, ba'zisi bir tuyani shonasiga yozardi, ba'zisi toshga yozardi, ba'zisi teriga yozardi. Lekin asosan Qur'onni saqlash, yodlash va xotiraga suyanilgan edi. Yozildi hamma Qur'on turli narsalarga, lekin asosan sahobai kiromlar yodlar edilar. Arab jamiyatini boshqa jamiyatlardan o'sha paytda xususiyati, arablar yodlar edi. Hifz, yodlash qobiliyati nihoyatda ularga baland edi. Shundayki, bir arab kelib, bir dostonni, qasidani o'qib berardi, bir marta eshitgan yodlardi. Bir marta eshitishda bir dostonni boshdan oyoq yodlab olardi. Surani o'qiganlarda Rasul akram alayhissalotu vasallam sahobalar yodlab olardilar bir martaga. Vosini vovga, fosini foga. Yozadiganlar yozardi. Mana shunday qilib Madinai Munavvarada 10 yil Qur'on nozil bo'ldi. Payg'ambar alayhissalotu vasallam Ramazoniy tunlarda Qur'on o'qib berardilar. Kimga? Hazrat Jabroil alayhissalotu vasallamga. Sahobalarning ba'zilari bularni eshitardilar. Va yodlarini takrorlardilar, xotirlarga tiklab olardilar, mustahkamlardilar. Payg'ambar alayhissalotu vassalom vafot etgan yillari esa Qur'oni Karimni Hazrati Jabroilga 2 marta o'qib berdilar. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam Hazrati Jabroilga vafot etgan yillarida 2 marta Qur'onni bir xil o'qib berdilar. Mana shu bizni qo'limizdagi, qalbimizdagi aqlimizdagi Qur'on o'sha Qur'on. Hazrat Rasululloh o'qigan Qur'ondan biror bir harf ziyoti ham emas, biror bir harf kam ham emas. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam hayotlik paytlarida sahobai kiromlarning ham Qur'onga shunchalik nimalari bor edi? Shunchalik rag'batlari, shunchalik e'tiborlari bor edi. Bir kun Hazrat Umar radhiyallohu ta'ala anhu bir kishini yoqasidan olib Hazrat Rasulullohni oldilariga sudra bo'lib keldilar. Hazrat Rasululloh hayron, nima uchun Umar buni yoqasidan sudrab yuribdi? Shunda Payg'ambar alayhisalotu vasallamga: "Yo Rasululloh, bu Qur'on o'qiyotganini eshitdim buni. Lekin buni Qur'on o'qiyotgani bilan meni Qur'on o'qiyotganim farq qildi. Aynan o'sha surani, o'sha oyatni men o'qisam boshqacha talaffuz qildim, bu o'qisa boshqacha talaffuz qildi. Shu uchun sizdan so'rash uchun o'zini sudrab olib keldim." Hazrat Rasululloh aytdilar: "O'qing sahobiy." O'qidilar. Aytdilar: "Mana shunday nozil bo'ldi." Ikkinchisiga aytdilar: "O'qing." O'qidilar: "Mana shunday nozil bo'ldi" dedilar. Shundan Qur'oni Karim 10 ta lahjaga nozil bo'lgan. Lahja 10 ta qiroat deyiladi. Ya'ni so'zlari xilma-xil bo'lsa ham ma'nosi bir xil yoki bir-biriga zid emas. Masalan, bizni ülkelerde ham shevalar bor. Sheva bu millatning tirikligi, tilning rivojining dalolati. Shevaga nozil bo'lgan Qur'oni Karim. Payg'ambar alayhissalotu vassalom ba'zi qavmlarni shevasiga buni nima qilganlar, o'qib berganlar. Hazrat Rasul akram alayhissalotu vassalom sahobiylari mana shunday edilar. Aslida bizni ota bobolarimiz ham Qur'onga mana shunday inoyatda edilar. Qur'onni hurmati bizni millatga, musulmon o'lkasiga cheksiz. Rahmatlik bibilarimiz bir onaxon bundan bir necha yil oldin masjidga qog'ozga o'ralgan
bir matoga o'ralgan arab yozuvidagi narsalarni olib keldilar. U gazeta ekan. Mana shuni 50 yildan beri asrab yurgan ekanlar. 24-yilmi, 23-yil chiqqan gazetalar arab alifbosida chiqqan. Bu Qur'on bo'lsa kerak deb. Demak, arabcha harflarga, Qur'oniy kalomlarga e'tibor shu qadar bo'lgan. Alloh taolo rahmat qilsin. Mana shu Chorbakr madrasasini bitiruvchilardan Qori Nuriddin rahmatullohi alayhi, Alloh rahmat qilsin, yon qishlog'imizdan Qori Nuriddin bor edilar. Biz yosh edik o'sha payt. Qori Nuriddin birinchisi qorilik viqori bor edi. Bir davraga o'tirsalar, birov Qur'on o'qisa, xato o'qisa, u kishi ignani ustiga o'tirganda yuklardilar. Ana shunday Qur'onni bitta harfini xato o'qilishligi u kishini boshlariga urgan bitta bolg'aday edi. Shu bolg'a bilan urganda shunday qilib turardilar endi har bir harfiga. Ummatni qarang, 1400 yil davomida Hazrati Umarni Qur'onga hurmatlari qanday bo'lsa, bu ummatni Qur'onga hurmati shunday. 70 yil bu ummat Qur'on o'qimadi. 70 yil o'qimadi. Qolgan 25 yilga ham qo'rqib-qo'rqib o'qidi. Lekin qorilar bisyor. Nima uchun? Xalq Qur'onni hurmat qilganda. Xalq uyida yoshirib bo'lsa ham qorini tarbiyalagan. Alloh rahmat qilsin bobojonlarimizni. Habibxon Eshon boboni 78-yil, 80-yil uyida Qur'on o'qitdilar bizni. O'nlab shogirdlarni Qur'on o'qitdilar. Uyda endi 78-80-yillarni qo'yavering, qanaqa holat edi. Ushlansa qamalardi, yo'q bo'lar, tamom. Lekin Qur'onni muhabbati hamma muhabbatdan yuqori edi. Nima bo'lsa bo'lsin, shunda veralarim, farzandlarim, mahalladoshlarim, qishloqdoshlarim Qur'on o'qisin. Allohning kalomini o'rgansin. Ana o'shalarni sharofada biz o'tiribmiz. Bu o'tirishlar hammasi Qur'onni hurmati, qalbimizga Allohning kalomiga bo'lgan muhabbat. Bu yerga o'tirganlarning hammasi Qur'onxon emas. Qur'onni o'qib biladigan emas. Lekin qalbda Qur'onni hurmati bor. Qalbda Qur'onni muhabbati bor. Qalbdagi eng ulug' kalom Allohning kalomi. Hazrat Rasululloh sallallohu alayhi va sallam vafotlaridan keyin katta bir jang bo'ldi, Yamoma jangi. Bu hozirgi Arabiston yarim orolining markazida Yamoma degan joyda katta jang bo'ldi musulmonlar va payg'ambarlik da'vo qilgan Musaylamat al-Kazzob o'rtasida. Mana shu jangda 700 ta qori shahid bo'ldi. 700 ta qori shahid bo'ldi. Abu Bakr Siddiq xalifa edilar, bu narsa Hazrati Abu Bakrni tashvishga soldi. 700 ta mukammal Qur'onni yodlagan bugun shahid bo'lsa, ertaga yana jang bo'lishi mumkin. Va hokazo Qur'on yo'qolib ketadi. Alloh taolo Abu Bakr Siddiq va Umar radhiyallohu ta'ala anhuga ilhom berdi. Hazrat Umar Hazrat Abu Bakrni oldiga kirib, "Ey Abu Bakr, Qur'onni yozish kerak. To'liq kitobga tushirish kerak, kitobat qilish kerak." Hazrat Abu Bakr nima dedilar? "Qanday bir ishni qilamanki, uni mendan oldin o'tgan Rasululloh qilmaganlar. Rasululloh uni bitta kitob shakliga jamlamaganlar. Men uni qanday qilaman?" Hazrati Abu Bakr nihoyatda o'tkir, oliy maqom odam edilar. Hazrat Umar aytdilar, "Yozamiz." Hazrat Umar biz sizni o'yladilar. Hazrat Abu Bakr oliy maqomlikni o'yladilar. Nima uchun? Hazrat Abu Bakr qo'rqdilar. Nimadan? Qur'on kitobga tushsa ummat shunga suyanadi. Ha, kitobdan o'qib olaman deydi. Kitobdan yodlab olaman deydi. Qur'onni ko'rib olaman deydi. Abu Bakr, "Yo'q, butun ummat qori bo'lish kerak. Qur'onni hammasini yod olish kerak" dedilar. Nima uchun? Qur'on hamisha o'zi bilan bo'lsin. Qur'on dasturi amalida. Qur'on har soat o'sha bilan yuradigan uni kompasi, uni xaritasi, uni dasturi amali, uni nizomi. Har kun, har soat o'sha nizomga muhtoj. Sahroga chiqqan odam 10 qadamga bir kompasga qaraydi, xaritaga qaraydi. Ha? Navigatorga qaraydi. Agar kompasni, xaritani, navigatorni uyga qo'yib kelgan bo'lsa qanday holi bo'ladi u? Sahroga o'yladi. Hazrat Abu Bakr aytdilar, "Bu ummat hammasi Qur'onni yodlasin. Bilsin, bu dasturi amal bo'ladi.
har lahzaga qadam qo'ymoqchi bo'lsa, Qur'oni oyatlarini xotiraga keladi. Bu qadamni qanday qo'yishim kerak edi? Qanday qadam qo'ysam Qur'onga muvofiq bo'ladi? Hazrat Umar biz sizni o'yladilar. Hazrat Umar aytdilar, ummatni qiyomatgacha keladigani qori bo'lmaydi. Hali bir dangasalar bo'ladiki bu ummatning ichida 10 yildan beri namoz o'qiydi, alam tarakayfdan u yoqqa o'tmaydi. Yozaylik dedilar, nima bo'lsa ham xayin dedilar. Hazrat Abu Bakrni ko'ndirdilar Hazrat Umar. Qur'on yozildi. Bir yil davomida yig'ildi. Yig'ilish ham nihoyatda sinchkovlik bilan, injiqlik bilan, nihoyatda daqiq yig'ildi. Zayd ibn Sobit radhiyallohu anhu, Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhu, Abdulloh ibn Abbos radhiyallohu anhu, Hazrat Abu Bakr, Hazrat Umarni o'zlari turdilar. Bir yil davomida Qur'onni yig'dilar. Qur'on yagona nusxaga keltirildi va Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu ning uylarida bu saqlandi. Sahobalar hammalari yoddan bilardilar Qur'onni. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu ning uylarida turdi. Mabodo kelishmaydigan joylari bo'lsa, ixtilof bo'lsa, borib kitobni ochib ko'rardilar. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu vafotlaridan keyin Hazrat Umarni uylarida turdi. Hazrat Umarni shahodatlaridan keyin Hafsa onamiz Hazrat Umarni qizlari Rasul akram alayhi salatu vasallamni ayollarini uylariga turdi. Undan keyin Usmon radhiyallohu anhu zamonlarida Armaniston, Kafkaz tog'lariga islom keldi. Fathu Armeniya deydi. Kafkaz tog'lari, tog'lik xalq. Bilamizki, tog'lik xalqlar, Dog'istonliklar va hokazo bu tog'lik xalqlarning tili ko'p. Ba'zi olimlar aytadilar-ki, Dog'istonning o'zini 3 million aholisi bo'lsa, 30 xil lahjasi bor dedilar. Shunday lahjalariki, ba'zida biri ikkinchisini tushunmaydi. Mug'ira ibn Shu'ba radhiyallohu anhu sahobiy mana shu fathga ishtirok qildilar. Qaytib Hazrat Usmonni oldilariga borib, "Ey Usmon," dedilar, "Qur'onni yozib tarqatmasang ahvol og'ir. Ularni tillari Qur'onga kelmaydi, xato o'qiyaptilar. Ajam ular, xato o'qidilar. Allohning kalomiga xatolar kiryapti." Hazrat Usmon Qur'onni 6 ta nusxaga ko'chirtirdilar, turli tarafga yubordilar. Misrga yubordilar. Boshqa tarafga yubordilar, boshqa tarafga yubordilar va hokazo. Va shulardan bittasini Ozarbayjonga ham dedilar, yubordilar. Endi Ozarbayjon deyiladi. Bu Ozarbayjon o'sha Kafkaz tog'lari. Hozirgi Gruziya, Armaniston, Ozarbayjon bitta Ozarbayjon deyilgan yoki Armaniston deyilgan. Armaniya deyilgan. Mana shunday qilib Qur'oni Karim yozildi, kitob shakliga keltirildi. Umaviylar zamonida Hazreti Payg'ambar alayhissalotu vassalom vafotlaridan taqriban 70 yil o'tgandan keyin Voli Hajjoj ibn Yusuf Qur'onga nuqta qo'ydi va zeri zabar qo'ydi. Shu paytgacha Qur'onga nuqta ham zeri zabar ham yo'q edi. Ya'ni o'qish oson bo'lishligi uchun. Aslida o'qish oson bo'lishligi nimadan? Odamlarni dangasa bo'lib borayotganligidan. Odamlarni aqllarini susayib borayotganligidan. Sahobalar zamonida nuqtasi ham yo'q edi, zer zabari ham yo'q edi. Nima uchun? Aqllar o'tkir edi. O'zi ilg'ardi, zer zabar nima, nuqta nima? Ana undan keyin Qur'on mana shunday takomillasha boraverdi. Ana endi hozirgi zamonga kelib Qur'onlar tajvidli, zer zabarli, rangli va hokazo. Faqat o'qish qolgan xolos. Faqat o'qish qolgan. Inna nahnu nazzalna zikra va inna lahu lahafizun. Biz Qur'onni nozil qildik. Biz inshaalloh uni o'zimiz himoya qilamiz deb Alloh Qur'onni himoyasini o'zini zimmasiga olgan. Mana shu Qur'on nusxalarining bittasi hozir Toshkentdagi Mo'yi Muborak madrasasida. Toshkentda Hazrat Imom Qaffoli Shoshini nomlarida katta masjid bor. O'zbekiston musulmonlar idorasi bor. Hazrat Imom masjidi bor, Baroqxon madrasasi bor. Shuni oldida Mo'yi Muborak masjidi bor. Ba'zilar masjid deydi, ba'zilar madrasa deydi uni. O'sha yerda Hazrat Usmon radhiyallohu ta'ala anhu ko'chirgan 6 ta nusxa Qur'ondan bittasi shu yerda turadi. Bu bizlarga qayerdan kelgan? Olimlar aytadilar-ki, bu Qur'onni kelishiga juda ko'p yo'llar bor. Ba'zilar aytadilar-ki, Hazrat Usmon radhiyallohu anhu buni Ozarbayjonga yuborgan.
Azərbaycan valisi buyuk xizmətləri üçün, buyuk xizmətləri üçün, ümmət himayəsi üçün, ümmətini katta bala və afətlərdən tüğan bolub himayə qılgən üçün, özünün kiyən qımmətbaha möynə püstini və Qur'an-ı Kerimini Şəmsiddin Baxarzi Şeyhul Alamqa yubaradı. Şeyhul Alamqa. Qımmət möynə püstin bilən Qur'an-ı Kerimini Şəmsiddin Baxarzi Şeyhul Alamqa yubaradı. Şeyhul Alam millətini, Muğul bosqınını aldını alışqa, Muğul bosqınını saqlaşqa nihayətdə katta xizmət kürsətkənlər, qabırları Buxoroi Şərifdə, Ukşinin allarda Bayan Quli Xan, Muğul Xanı dəfin xilingən. Bizdən başqa bütün dünya Ukşini bilədi. Biz bilməyimiz. Ziyarət həm xilməgənmiz. Nəmə üçün? Bilməyimiz də. Azərbaycan valisi patişası şunu yubaradı. Bu Şəmsiddin Baxarzini qollarda turadı və bazı səbəblər bilən kiyin o Dəməşqə borub qaladı. Suriyaga borib qoladi. Endi valilar bir-biriga beradi, hadiya qiladi. Amir Temur hazratlari Suriyaga borganda u Qur'onni qaytib keltiradilar, Samarqandga qo'yadilar. Hozir go'ri amirning oldida nima bor? Katta lavh bor. O'sha yerga Qur'on turgan. Qur'on turadi o'sha yerga. Sovet ittifoqi g'olib bo'lib, bizning o'lkalarimiz mustamlaka bo'lganda u Qur'onni Leningraddagi Ermitaj muzeyiga u Qur'onni olib ketishadi. Ko'p narsalar qatori u Qur'onni ham olib ketishadi. Alloh haq subhanahu va taolo rahmat qilsin. Millatning fidoisi 20-asrdagi millat uchun nihoyatda katta xizmat qilgan, islom dinini qo'llab-quvvatlagan zamonasidagi Shayxul olam Shamsiddin Boxarzini qahramonliklarini takrorlagan Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf talablari bilan u Qur'on Ermitajdan qaytib Toshkentga olib kelinadi. Hozir mana shu Qur'on Muy Muborak madrasasida saqlangan buyuk Qur'on, olam ziyorat qiladigan Qur'on. Ana shu Qur'on dunyodagi yagona nusxalardan. Yagona nusxalardan mana shu Toshkentdagi Muy Muborakda saqlanyapti. Xohlagan odam borib ziyorat qilib biladi. Xohlagan odam. Shunday borasiz, marhamat deyishda ziyorat qilasiz, chiqasiz. Hazrat Usmon zamonlarida yozilgan Qur'on shu. Buxoromizda yana ulug' Qur'onni nusxasi bor. U ham bo'lsa, bundan deyarli 1000 yil oldin yozgan Langar Qur'oni degan Qur'on bor. Mana shuning 11 sahifasi Buxoroda Arki Oliyda bir necha sahifasi Bir necha sahifasi Buxoro markaziy muzeyida saqlanadi. Langar Qur'oni deyiladi, u ham dunyodagi qadimiy Qur'onlarning biri hisoblanadi. Bemalol Buxoro markaziy kutubxonasi bo'ladimi? Shahar hokimiyatini yonida yoki Arki Oliy bo'ladimi? U Qur'onni ham ziyorat qilishlik mumkin bo'ladi. Mana shunday qilib Qur'oni Karim bizgacha yetib keldi. Bu xalq Qur'onni hurmat qiladi. Bu xalq Qur'onni e'zozlaydi. Bu xalq Qur'onni tojisar qiladi. Qur'on bo'lmagan paytda ham bu xalq Qur'onni sotib olgan. Esimda bor, 85-yil bitta Qur'onning narxi bitta mashinaning narxi edi. 85-yilda bitta Qur'onning narxi deyarli bitta mashinaning narxi edi. Lekin xalq shuni sotib olardi. Sotib olgan odamlar bor edi shuni. Alloh taolo rahmat qilsin. Bobolarimizni, bobojonimizni, o'kishini, safdoshlarini bir joydan bir pora Qur'on topsalar, uni olib kelib, ba'zi varaqlarni to'ldirib, shu Qur'onni o'qirdilar. Inshaalloh, Alloh taolo bugun bizga ne'matlar berdi. Bugun bizga Qur'oni Karimni bemalol nusxalarini berib qo'ydi. Bugun bizga qorilarni berdi. Buni qadriga yetishimiz kerak. Bu shunday ne'matlarki, ro'zi qiyomat bundan savol-javob bo'ladi. Ilohiy kalomni hurmatini savol-javob bo'ladi. Qur'onni bu ummat xor qilmaydi. Varoqlari titilgan, yirtilgan Qur'onlarni ta'mirlashimiz kerak. Yoki ba'zi xonadonlarda yig'lab yotgan Qur'onlarni yupatish kerak. Yig'lab yotgan Qur'onlar tokchaga osib qo'yilgan Qur'onlar.
ular nola qilib yig'laydi. Qur'on bu tokshaga osishlik uchun, zebu zinat uchun, kelinni sepiga qo'shib beriladigan bir narsa emas. Bu Qur'oni Karim o'qiladigan kitob, tilovat qilinadigan kitob, musulmonni dasturi amali. Liyun ziro man kana hayyan va yahqqal qawmu alal kafirin. Bu Qur'on tiriklarni ogohlantirish uchun. Farzandimizga qoldiradigan eng katta merosimiz Qur'onxonlik. Qur'on o'qishni bilishli kerak farzandimiz. Qanday biz otamiz, qanday biz tarbiyachimiz farzandimizga yaxshilik ravo ko'ramiz u 29 ta harfni Qur'oni Karimni unga o'qishni o'rgatmaymiz. Bu eng katta yo'qotishimiz. Alloh taolo iloho hammamizni yaxshiliklarga muyassar qilib, yomonliklardan hifzu himoyasiga asrasin. Qur'on muhibblarini, qori Qur'onlarni o'tganlarni Allohim rahmatiga dohil aylasin. Allohu akbar.